Assalomu alaykum, akalar. Bugun обзор imizda Mercedes-Benz R-Class bo'ladi. Mashinamiz 2006-yil ishlab chiqarilgan, 262 ming kilometr bosib o'tgan. Mashinamiz пневмо подвеска da va panorama tomda. Motori, ходовой, korobkasi, elektronikasi ideal holatda, hattoki moylargacha, korobkani moylargacha almashtirib qo'yilgan, круговой тонировка, propanlargacha bor. Narxini сразу aytaman, narxi 16 500 AQSh dollari. Mashina bilan mashinani farqi bor. Mashinamiz ideal holatda. Mashinani bitta ko'ramiz. Mana turishini qaranglar. Mashinamiz освещить qilingan, juda ham chiroyli цвет ga, ya'ni темный баклажановый цвет. Xo'p, Dubaydan умный diskalar, разноширокий diskalar olib kelib taqilgan. Yangi to'rtta balon, 60 gradus kamera, круговой тонировка, panorama tom. Aytib o'tganimdek, mashinamizni hattoki propani ham bor. Orqa rakursini bitta ko'ramiz. Двойной выхлопной система, elektro bagaj va noodatiy faralar. Sizlar bilan endi bitta interyerni ko'ramiz. Interyeri juda ham chiroyli. Mashinamizda полный бежевый salon, birinchi qator, ikkinchi qator va uchinchi qator. Mashinamizda семиместный, электропакет полный сиденья larimizni, полный mashinamizda аквапринт qilib qo'yilgan, o'zini monitori, Android qo'yib qo'yilgan, 360 gradus kamerasi, климат-контроль, обогрев, обдув lari bor. Xo'p, avtomat коробка, мультифункциональный rul, круиз-контроль, стеклоподъемник lar, боковой larni boshqaradigan rejimli, детский rejimli. Mashinamizda полный full option, akalar. Aytib o'tganimdek, без вложения. Mashinaga kamida 1-1,5 mingdan oshiqroq pul tiqib qo'yilgan. Narxi 16 500 AQSh dollari. Bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Mercedes-Benz R-Class.